Assalomu alaykum azizlar. Qamash tumanini Qiziltepa qishlog'ida bir yaxshi joy topdik. Oshxonasi bilan mehmonxona. Kecha shu yerda dam oldik. Juda 7 tagina xonasi bor ekan. 2 kishilik. Ajoyibgina, shinamgina, pokizagina. Hamma talablarga javob beradigan. Toshkentdan Toqqa yo'l olganlarga dam olib ketish uchun juda ajoyib joy ekan. O'tirib, so'rilarda o'tirib, ovqatlanib, bu yerda bir kecha dam olib, keyin yo'lga chiqilsa, masalan biz tavsiya qiladigan shu do'konxona qishlog'i bu yerdan boshlab hozir sal nariroqda yo'l ketadi. Toqqa chiqib borguncha 70 kilometrdan 70 chaqirimdan oshiqroq. Yo'lda buzuq qismlari bor. Yengil yo'llarda bo'lsa bo'ladi, lekin baribir tosh yo'li bor, tuproq yo'l bor, qiynalib boriladigan joylar bor. O'shaning uchun Toshkentdan kelganda mehmonxonada bir yaxshi dam olib, keyin borilsa yaxshi bo'lar ekan. Ajoyib joy ekan. Tabiati, atrofda o'riklar bor. Sovuqroq payt kelinsa, so'rdan tashqari ikkita o'tov bor ekan. Ajoyib joy. Tavsiya qilgan bo'lardik. Bunaqa joy to'g'ri tan olish kerak. Shaharda, Shahrisabzda, Yakkabog'da bo'lishi mumkin. Lekin shu katta yo'ldan Toqqa qarab qayrilib ketadigan joyimiz, ya'ni Qiziltepa deyiladi. Bu joyda bunaqa sharoit topish qiyinroq. Shahrisabzda qolinsa, yana uzoqroq masofada qolingan bo'ladi. Bu yerda dam olinsa, ham odam kam, tashqida qolgan odamga yaxshi joy ekan. Havosi yaxshi, ekin-tikinlar bor. Tavsiya qilamiz. Arsh mehmonxonasi.